assalomu alaykum aziz muxlis makron ukrainadagi urushni tugatishning yo'lini aytdi fransiya prezidenti emmanuel makron rossiya yetakchisi vladimir putin bilan bevosita aloqada ekanini ma'lum qildi men prezident putin bilan muntazam muzokaralar olib boraman va to'g'ridan to'g'ri aloqada bo'laman chunki o'zaro aloqani davom ettirishning eng yaxshi yo'li bu to'g'ridan to'g'ri aloqa kanalini saqlab qolishdir uning ta'kidlashicha hozirgi vaziyatda izolyatsiya qilish eng yomon variant hisoblanadi shuningdek fransiya yetakchisi urushni tugatishning yagona yo'li muzokara o'tkazish ekanini iddao qildi ukrainliklar urushni tugatish borasida o'zlari qaror qabul qilish kerak biroq vaziyatdan chiqishning yagona yo'li muzokaralardir men hech qanday harbiy variantni ko'rmayapman